Telefonni bitta ko'ra. Faqat Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. O nimaga kerak? Настройка ga kerakmi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib будильник qo'yib beraymi? Ma baloli. Menga ishonmaysiz a? Rus tilida bir gap bor. Никто не жив. Demadingiz? Yo bo'lmasa hali mushukka o'xshab "O, e, a, e, o, a, e" demadingiz? Ma'nosi hech narsa abadiy emas. Alvido. Va, onasini emsi, погода ga qarab ish qiladimi? Gapiga qornim og'rib qoldi. Men jicha siqilib kelay. Yomg'irlar, yomg'irlar. Hamdam uchovdi-yu, nima men ucholmayapman? Yog'ar demay, demay. E, bo'ldi. Siqilavermang. Dadam siz bilan gaplashar ekanlar. Yuring. Mana sizga aytgan yigitim. Qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Bitta holim bor, keyin kontrayim bor, keyin bir ikkita banklardan qarzim bor, kredit olganman. Shu turishingda qizim baxtli qilmoqchimisan? Necha yoshsan o'zi? 20 yosh. 20 yoshli Abduqodir Husanovning Geliki bor. Oyiga 40 million dollar topadi. O'zingiz necha yoshsiz? 40 yoshmi? 40 yoshli Ronaldo ham Saudiyada yaxshi pul topyapti. Qilmangda, eshiting, sizga bitta gap. Otam aytgan, suvday bo'l degan. Piyolaga tushsang piyoladay bo'l degan. Choynakka tushsang choynakday bo'l degan. Uyingizga tushsam uyingizday bo'laman. Лето крыса.